İki gün davomida Farg'ona shahridagi Samo sport majmuasi huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari o'rtasida o'tkazilgan Dinamo jismoniy tarbiya va sport jamiyati kubogi musobaqasiga mezbonlik qildi. Unda davlat xavfsizlik xizmati, chegara qo'shinlari, ichki ishlar, milliy gvardiya va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar vakillari ishtirok etishdi. Musobaqani yuqori saviyada o'tkazish uchun qilingan katta tayyorgarlik ishlari ishtirokchilarga ancha qulayliklar tug'dirdi. Huquqni muhofaza qilish idoralarida o'zining xizmat faoliyatini olib borayotgan xodimlar doimo sport bilan tinimsiz mashg'ulot olib borishlari talab etiladi. Sababi yuqori darajadagi jismoniy va ruhiy tayyorgarlikka ega bo'lgan xodim xalq tinchligi va osoyishtaligini, jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlashdek mas'uliyatli vazifalarni sidqidildan ado eta oladi. Ana shuni chin dildan his qilgan soha xodimlari sportning turli yo'nalishlari bo'yicha doimiy tarzda mashg'ulotlar olib boradilar. Ayniqsa xodimlarning jamoaviy sport turlariga bo'lgan qiziqishlari yuqori. Buni shu kungi uchrashuvlar davomida ham kuzatish mumkin bo'ldi. Ishtirokchilarning xuddi professional o'yinchilar singari maydonda harakatlanishlari muxlisu mutaxassislarda katta taassurotlar qoldirdi. Yakuniy natijalarga ko'ra 1-o'rin Davlat xavfsizlik xizmati boshqarmasi voleybolchilariga nasib qildi. 2-o'ringa ichki ishlar boshqarmasi xodimlari sazovor bo'lishgan bo'lsa, 3-o'ringa chegara qo'shinlari jamoasi loyiq ko'rildi. G'oliblarga Dinamo jismoniy tarbiya va sport jamiyati, Farg'ona viloyat kengashining kubok diplom medallari va esdalik sovg'alari topshirildi.